Bo'g'ringizdagi og'riqlar sizga to'liq hayot kechirishingizda xalaqit bermoqdami? Artrit, artroz, tizzadagi og'riqlar, harakatdagi cheklanishlar, qadam qo'yishingiz mushkul bo'lib, harakatlaringiz cheklanib qolmoqdami? Siz barcha usullarni qo'llab ko'rdingiz, lekin natija ololmadingizmi? O'zingizni chorasizdek his qilyapsizmi? Xavotirlanmang. Biz sizga bo'g'imlar salomatligini tiklash uchun eng qulay, samarali va ortiqcha xarajatsiz yechimni taklif qilamiz. Og'riqli va uzoq davom etadigan muolajalarni unuting. Bo'g'imlar tiklash programmasi olimlar tarafidan ishlab chiqarilgan, o'z samarasini bergan va minglab insonlar a'lo natijaga erishgan. Bu programma sog'lig'ingizni xavfsiz tarzda tiklashga qaratilgan. Mutaxassislarimiz sizga bepul maslahat berishadi, individual reja tuzib berishadi va natija olguningizcha sizni nazorat qilishadi. Qaror sizdan. Hoziroq biz bilan bog'laning va bepul maslahat oling.